7 avgust kuni Farg'ona neftni qayta ishlash zavodining 47 yoshli xodimi kirish nazorat punkti qarshisida ustidan benzin sepib o'ziga o't qo'ydi. Zavod ma'muriyati xodim ishdan bo'shatilmagan, ruxsatnomasiz kelgani uchun ichkariga kiritilmaganini ma'lum qildi. Ayolning yaqinlari esa umuman boshqa gaplarni aytmoqda. Kun.uz muxbiri holatni o'rgandi. Respublika shoshilinch tibbiy yordam markazi Farg'ona filiali kombustiologiya bo'limi boshlig'i Davlatbek Oripovning ta'kidlashicha bemorning holati og'ir. Bemorga davolash standartlari bo'yicha barcha muolajalar qilindi. Bemor holati stabillashgandan keyin davolanishni davom ettirish maqsadida kombustiologiya bo'limiga olib chiqildi. Bemorning hozirgi kunda ahvoli holati og'ir. Tashxisi alangadan tanani 2-3 ab daraja 60% termik kuyish tashxisi qo'yilib, davolash standart bo'yicha olib borilmoqda. Farg'ona viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan hamda shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Farg'ona filiali rahbariyati tomonidan to'liq bemor nazoratga olingan. Kun.uz muxbiri bemorning yaqinlari yordamida Sanobarxon Haydarovadan ham izoh olishga muvaffaq bo'ldi. Bemorning diktofonga yozib olingan ovozidan uning bazo'r gapirayotganini bilish mumkin. Ayol zavod kadrlar bo'limiga ishdan bo'shatishsa o'zini yoqib yuborishidan ogohlantirgani, keyin boshqa bo'limga o'tkazishgani haqida gapiradi. Sanobarxon zavod deganligi kim bo'ladi haligi? Ferzopa. O'sha aytganmi sizga yoqsa yo'q ko'rdim? Yo'q aytmaganmi? Ashimi. Qo'lingizga kelganini. Boshqa ishga o'tkazishmadimi, siz o'tkazishmadimi? O'tkazganini. Boshqa ishga o'tkazamiz ishmadimi? O'tkazdim, tayyorlik tavrida ishga kirgizishmadim. Qaysi ishga o'tdingiz boshqa? Yestunuga o'tdingiz, kirgizishmadimi? Yo'q, yettasi yana kirgizishmadim. Ha, o'sha yangi o'tgan joyga ham kirgizishmadim. Nimaga kirding deb turib kirgizishmadi sizni? O'zimni buni saqlab yuboraman, siz ham e'tiborsizlik qilishdimi ular? Shifoxonada bo'lib turgan Sanobarxon Haydarovaning qaynukasi Solisher Sarimsoqov hodisaga sabablar haqida o'ziga ma'lum bo'lganlarini quyidagicha so'zladi. Sanobar aya Hazodvanisasida o'sha FM qizi bilan nimasida ishlardi, shu zavodda. Shu ishlayotgan joylardan bir kun oldin ariza yozing deb shunaqa deyishdi o'sha Feruz opa shunaqa dedi, Abdulgazal, yana bir ikkita ismlarni aytdim, esimda qolmadi. Kirganda yo'q, bo'ldi, arziz yozing, ish o'rni ham yo'q, anaqaga tushdingiz, bir narsalar debdi endi. Endi men nima qilay? Uyda boquvchimiz endi xo'jayinim Rossiyada ishlab kelbatdi, ish topolmayapti, qiynalyapmiz, to'rtta qizim bor. Shunaqa deb tushuntirgandan keyin endi biz nima qilaylik? Yo'q, sizga ish o'rin qolmadimi? Shunaqa gaplar gapirgandan keyin ichidagi ahram yigitlar shu sana bir opani tashqariga olib chiqish qo'yib olib chiqishgandan keyin bir kun oldin bo'layotgan voqea bu. Shunda aytibdiki, shunaqasalar men o'zim yoqib boraman. Boshqa nima menga boshqa yo'l yo'qmi endi bu tirichilik qila olmayapman, qiynalyapman degandan keyin qo'lingdan kelganini qil degan gaplar gapirib qo'yishdagi adilgan ayol opalar, o'sha nimasida ishlaydigan boshliqlari. Shu uyga kelib, qaytib ketayotganda shu yarim litrli bakalarchada qayerda sotadigan, qaysidir sotadigan, biznes sotadigan joydan sumkasiga artib, sovg'agan meni bilishimcha, keyin yugitam bo'lgan. Aki ichkariga kirganda sumkasini ilib ishga kelyapman degan yaxshi ma'noda. Sali joyda yo'q, siz ariza yozing dedik-ku, ertaga men bugun yozish kerak arizam deganda undan qilmanglar, sali ahrarlar yana olib chiqib qo'ygandan keyin undan qilmanglar, men nima qilay, bola chaqam boqyapman deb qiynalyapman, sharoitimni tushuninglar yoki uyimga borib ko'rdilaringmi meni vaziyatimni, nimcha qiynavrasizlar. Endi bitta ish o'rin shunchalik yo'q bo'lib ketdim biz O'zbekistonda degan gaplar gapirganda yoqib yuboramanmi, qo'lingdagi yoqalmaysan degan gaplarni ham gapirishib tushdi. Keyin shunda hali biznes sumkasini olib turib, hamma yarim litr biznesini bitta odam yetar ekan, hamma yo'q edi. Buni boshidan quyib, u bu deyishganda, o'shanda ham anaqa gaplar gapirgan, shat yugut chaqib, o'ziga tashlagan. Zavod bergan rasmiy munosabatlarda biz uni boshqa bo'limga o'tkazgandik, boshqa zavodga. Oyligi bundan balatada degan gap gapirdi. Aslida baribir bu xato gap. Yo'q, unaqa demadi. Yo'q. Sanobarxon Haydarovaning turmush o'rtog'i Doniyor Haydarov turmush o'rtog'i koronavirus asoratidan davolanib kelishi, oladigan 1 million so'm oyligi dorilarga ham yetmasligini ta'kidladi. Jo'y to'ray oldi, mana shu nimaga tushirib qo'yishgan edi. Hatto birodi 4 kun 5 kun ishga bordog'i tushirib qo'yishgan edi, sog'lig'i ko'tarmagani uchun. Shu ularga oxirgi bu dushanba kuni oxirgi kun ish kuni arizaga rachada yozdirishadi, u bilan ishga boruvdi dushanba kuni. Dushanba kuni ishlab keldi, seshanba kuni o'sha borib turib shunaqa voqea bo'ldi. Pensiyaga chiqqancha ishlayman degan edi menga. Ariza yozaman deb borgan kuni. O'zi boshqa sexlar, boshqa sexlar olishganmi, olishmaganmi? Unisini o'sha 32 dan o'tkazamiz deyishgan ekan, o'tkazishga yo'q edi.
Bir ayda 5 gün 6 gün varardı. Oşa 1 milyon 950 oşna qa pul tüşür verişardı plastikə. Oşa kasalığə özü yetməsidi dor darmanı. Oşa gün oşa zovutkə kelgan. Men üdə agar suqar yuruvdi oşna qa saat 10-larda xəbər vardı. Tezdə yetib gəliyəşi bənisəyə. Sıroşnə də xəbər vardı yetib gəldi. Yetib gəlsəm şuna Küyen eken. Aldı şeriler, hemen sakra şeyine geçiyor, hayda var. Üç atı orada bak, şey, ruhin ve geçiyor, yürgeniydi. İşten bu şeyi ben eken. O bu da, hoş neydi, yürgeniydi, öyle yürgeniydi. Şu gene geçiyor, bu gene de, reçet al, erzeni yaz gende, yaz mıyım, işleyim, ben de, şu gene geçiyor, o zaman hoş neydi. Farg'ona neftni qayta ishlash zavodi mas'uliyati cheklangan jamiyatining bizga taqdim qilgan ma'lumotiga ko'ra, Sanobarxon Haydarov zavodda 2014-yildan beri ishlaydi. Qurilish montaj ishlari bilan shug'ullanadigan 32-chi sex tugatilib, ishchilar zavod tarkibida yangi tashkil etilgan RSMU Neft UK remont qurilish unitar korxonasiga qayta rasmiylashtirib ishga olingan. Sanobar Haydarov ham boshqalar qatori ish haqi saqlangan holda 1-avgust kunidan e'tiboran 2-chi razryad bilan ana shu yangi korxonaga bo'yoqchi lavozimiga ishga qabul qilingan. Zavod ma'muriyatiga ko'ra, hodisa sodir bo'lgan 2-avgust kuni xodim singlisining kiyimida korxonaga keladi. Ruxsatnomasi uyda qolib ketgani uchun xodim ichkariga kiritilmaydi. Oradan biroz vaqt o'tib, xodimning jiyani xolasiga ruxsatnomani olib kelib beradi va Sanobar Haydarov zavod ichkarisiga kirmoqchi bo'ladi. Lekin bu safar qo'riqlash xizmat xodimlari ish vaqtidan kech qolgani uchun uni ichkariga kiritmasligini aytishadi. Tashqariga chiqib ketgan xodim 8 dan 31 daqiqa o'tganda qaytib kelgan va nazorat punkti oldida plastik idish dagi benzinni o'zining ustidan quygan gugurt yordamida olov chiqargan. FNQZ xavfsizlik xodimlari o't o'chirish vositalari va kiyimlar yordamida yong'inni o'chirishgan. Ammo ayol yordam ko'rsatishga to'sqinlik qilib, sezilarli darajada kuyish jarohatini olgan. Soat 8 dan 37 daqiqa o'tganda Sanobarxon Dehqonovna tez yordam mashinasida Farg'ona shahridagi shifoxonaning kuyish bo'limiga yuborilgan. Ayni paytda holat yuzasidan Farg'ona shahar prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.